Assalomu alaykum. Corona Medline'da sizga yoqqan taraflarini aytib bering. Yoqqan taraflari, nimalari, medsestralari muomalalari chiroyli, специалист doktorlar ishlagan. Men ham 3 yil oldin ham shu yerda o'tim oldirib ketganman. Qizimni ham shu yerga olib keldim. Hozir yaxshi bo'lib qoldi, mana 3 kun bo'ldi bugun. Sharoitlari yaxshi, o'g'lim, ha. Mana oziq ovqatlari ham yetarli ekan, bir narsa olib kelmasangiz ham yotarsiz ekan. Doktorlari ham yaxshi ekan, qizlar ham yaxshi hammasi. Shu Paxtaoboddan mana shu yerga kelib yotyapman deydi, sharoitlari yaxshi uchun. Doktorlarimizga rahmat. Tan joni sog' bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi qarayapti bizga. Yaxshi qarab, yaxshi e'tibor bilan qarashib nima qilyapti. Tan joni sog' bo'lsin bularga, doktorlarimizga Alloh rozi bo'lsin. Korona bu juda yaxshi, doktorlari ham yaxshi. Mana liftlarda bemorlar qiynalmasin, liftlarni o'rnatib qo'ygan. Doktorlar juda yaxshi. Xonalarda hamma yoqda nima tayyor, oziq ovqatlarni, choylarni hammalarni olib kelib beradi. Hamma yog'i yaxshi. Corona Medline'da sharoitlari zo'r, hamshiralari ham zo'r qaraydi, hamma yo'g'i yaxshi. Shikoyatlarimiz yo'q bu больница dan. Hamma yo'g'i yaxshi. Doim mana shu больница ga kelib davolanib ketaman. Corona Medline klinikasini yana qanday yaxshi taraflarini bilasiz? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring.